kanalimizga xush kelibsiz aktrisa va dizayner shahzoda muhammedova biroz to'lishgani bois yosh onalardan ozish borasida maslahat so'radi men bugun malakali yosh onalardan maslahatlar olmoqchiman kim menga qanday maslahat beradi ko'pchilik biladi men 3,5 oy oldin ona bo'lganim uchun ba'zi bir maslahatlar kerak bo'lyapti hozirgi yosh zamonaviy onalar ozish uchun dieta qilsa bo'ladimi lekin men hech qachon ozish uchun dieta qilmaganman mening nazarimda ozgina to'lishganga o'xshayapman qizalog'imga kasha smes soска umuman bermayapman chunki ko'p harakat qildim rad etadi ichishni hozirda faqat ona suti bilan oziqlantiryapman savolim shundan iboratki men korset taqsam kun bo'yi qiynalyapman ezilib konsert avvallari hech taqmas edim bir kun taqib noqulay his qildim shu uchun umuman taqmayapman kim qanday aqlli va foydali maslahat beradi aziz opa singillar yigitlardan ko'nglim qolgan o'ttiz to'rt yoshli xonanda munisa rizayeva turmushga chiqishni istamasligini bildirdi xonanda munisa rizayeva instagramdagi jonli efirida muxlislarni qiziqtirgan savollarga javob berdi muxlislaridan biri munisadan menga turmushga chiqasizmi deb so'radi hech kimga turmushga chiqqim kelmayapti hech narsa qilgim kelmayapti shunaqa mening ko'nglim qolib ketgan bolalardan hozirgi bolalar faqat kar kar qilishni bilishadi qo'lidan boshqa ish kelmaydi so'zini ustida turmaydi balki hamma bolalar unaqa emasdir men unaqalarni hali uchratmadim har kuni sevgi izhor qilishadi gapirishadi shu bilan kunim o'tib ketadi quloqlarimdagi lag'monlarni olib tashlab tashlayverib charchab ketaman deydi o'ttiz to'rt yoshli xonanda yana bir muxlisi undan qachon sizni oq oh, ko'ylakda ko'ramiz deb so'radi munisa ushbu savolga keyingi hayotimizda deb javob berdi shuningdek xonandadan sizga xiyonat qilishganmi deb so'rashdi menga har doim xiyonat qilishadi deydi munisa rizayeva ushbu savolga javoban undan pnevmoniyaga chalingan onasining ahvoli haqida ham so'rashdi xonandaning aytishicha hozirda onasining ahvoli yaxshi hind aktyori sanjay dad munnaboyga o'pka saraton tashxisi qo'yildi hindistonlik taniqli aktyor sanjay dad nafas qisishdan shikoyat qilib kasalxonaga borgan unda koronavirus testi salbiy chiqdi biroq sanjayga uchinchi bosqich o'pka saratoni tashxisi qo'yildi u davolanish uchun aqshga uchadi bu haqda bollivud tims xabar berdi sanjay dad juda tushkunlikka tushdi uning kichkina bolalari bor yaxshiyamki hozir ular onalari bilan dubayda ammo ularga bu dahshatli xabarni aytish haqiqatda og'ir sanjay ruhiy iztirobda lekin tuzalib ketishiga ishonadi sanjay zudlik bilan jiddiy davolanishi kerak shuning uchun ham u shoshilinch u'tib ketishi kerak deydi yaqin do'sti sanjay kasalligining jiddiyligi haqida xabar tarqalishi bilan amitahbadjan salminxon aktyor bilan bog'lanishga urindi ammo u qo'ng'iroqlarga javob bermagan ma'lumot uchun sanjay dad 1959 yilda hindistonning Mumbai shahrida tavallud topgan o'zbek tomoshabinlariga sanjay munnaboy filmidagi quvnoq va hazilkash yigit obrazi orqali yaxshi tanish nilufar usmonova eng qo'rqinchlisi ortda qoldi deb o'ylayman deb post qoldirdi xonanda nilufar usmonova betobligida unga shifo tilagan barcha muxlislariga minnatdorchilik bildirdi betopligimizni eshitib bizga sog'lik salomatlik tilagan orangizda o'zlari xasta bo'lib ham qo'llab quvvatlagan turgan barcha insonlarga o'z tashakkurimizni bildiramiz xastalikni ovoza qilishdan foyda yo'q mana el qatori dardini bergan shifosini ham beradi deb duo qilib holimizga shukur qilib o'tib olyapmiz bu ham olloh bergan bir ne'mat va unda ham bir xayr bor sog'lig'imiz oilamiz bola chaqamiz har bir onimiz ibodatlarimiz samimiyat yaqinlarimizga bo'lgan mehr e'tibor hamma narsaning qadr qimmati shu tobda bilindi bu ham yaxshilikka eng qo'rqinchlisi ortda qoldi deb o'ylayman bilaman kasallikni qanday o'tkazayotganim ko'pchilikni qiziqtiryapti butunlay sog'ayib olib ko'nglimga siqqanida boshimdan o'tganini yozib qoldiraman avvalambor hech kim kasal bo'lmasin oilamiz bilan birga qo'llab quvvatlab turganingiz uchun barchangizga katta rahmat deb qolaman o'zingizni asrang